Assalomu alaykum, hurmatli Hiloldin akamni obunachilari. Mana bugun biz Samarqand Pastdarg'om Juma shahar Muhammad Juramning uyiga mana 6 plus romlarimizni qo'yib ketyapmiz mana. Xudo xolasa buni bitirdik. Mana hammasini bular 2 qavat stekloda oddiy oq 205 ga 240 160 ga 205 280 ga 130 plastik eshiklar hammasi plastikdan bo'lgan. Buni nasibsa ancha payt videoga ham chiqarolmay qoldik. Xolodin akam telefonni atkaz qilib qoldi endi. To'g'richi nasir. Endi bularni bir ko'rsatib o'tib ketaylik. Nasibsa inshaalloh ertaga ham uydagi bo'layotgan ishlarni yana video olib ko'rsatib sizlarga taqdim etamiz. Anchadan beri ko'rinish bermay qo'ydik. Mana ketdik nasibsa sizlarga bir ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana bu plastik ishlarimizda kvadrati hozir bo'lyapti mana. 1 450 000, 1.5 million kvadrat kelib chiqyapti. Buni kelishtiramiz obyomlarga qarab mana yopilishlari ham. Bularning garantiyasi aytganimizdek 5 yil. Mana yopilishlari, mana yopilgandan keyin mana har tarafi normalni mana buni hech kim buzib ham kira olmaydi. Normalni bo'ladi mana. Umuman anovi yo'q. Ichkariga shovqin ham eshitilmaydi. Eshiklarda ham oynalari 2 qavat oynada. Как положено, hammasi o'z joyida bo'ladi mana. Bemalol yopib. Mana bu umuman qimirlash yo'q. Atkaz olinmay tursa ham 5 yil turadimi, 4 yil turadimi, xuddi shunday turaveradi. Как положено, sarmatlarda chiroyli ravishda qotirib berib ketamiz. Mana bu boyagi aytgan abishni ramkalarimiz eli padagonniki. Akalar padagonnikni misol uchun bizlar olib borib bersak sal qimmatroqqa tushadi. Atak padagonnikni hammasini o'zini narxida mana shu yangiligimizda kirgizdik. Padagonnikni o'zini narxida olib boramiz. Aldov yo'q. O'zimiz joyi tayyor bo'lsa, misol uchun o'zimiz qurib beramiz padagonnikni. Mana shu klientlarga mana shu narsani vegit qilib berdik. Qo'ldan kelganini vegitni qilib beryapmiz. Birdan padagonniklarni ham mana o'zimiz o'rnatib, как положено, mana hammasi uravenda. Mana bu yerlarda bitta ham zazor yo'q. Suv kirib, suv chiqib yoki bo'lmasam biron nimani qo'ysa, bek qarab bunday как положено uravenda hammasi ishga javob. Mana bu abishni ochilgich ramkamiz mana. Bu abishni ochiladi, aka. Ha, buni mana uzun bo'lgani uchun 1.20 lik anov qo'yganmiz. Mana как положено ochilib yopilishlari. Ramka tortib unaqa qilmaydi. Hammasi mana germetika bo'lgan. Germetikalarni arsa ketadi. Mana tashqari tarafi ekologiya terlamasligi uchun. Mana bu mana bu dvoynoy otkrivayna mana. Bu dvoynoy otkrivayna. Bittasi obichni, bittasi dvoynoy bo'ldi mana. Bularda kvadrati 900 mingdan chiqib kelyapti aka. Original hamma narsasi, metallari ham, hamma narsasi chotka original bo'lib kelgani uchun 900 ming so'mdan kvadratini qilib beryapmiz, lekin 850 mingga ham, masalan, mana shunday ro kattaroq bo'lsa 800 minglarga ham yasayapmiz aka. Hozir mana ochilib yopilishlarini ko'rsatib beryapman mana. Mana как положено уровенда. Hammasi уровенда. Mana yopilishlar. Вообще havo yoki buni birov misol tarif yoki boshqa qilib kira olmaydi. Hammasi o'qitilgan o'qilgan anovimiz bo'yicha ishlaymiz aka. Nima desam, misol uchun sal santimetr zazor millimetr bo'layotgan bo'lsa ham, yopilgandan keyin orqasidan itarsa ochilib ketish imkoniyatlariga egada bu. O'shani hisobiga normalni qotiramiz aka. Buni hech kim kelib turib ochib buzib kira olmaydi aka. I tashqaridagi ovoz ichkariga, ichkaridagi ovoz tashqariga chiqmaydi. Mana bu ikkinchi teraskamiz mana. Buni ham bittasi abishni bittasi dvoynoy otkrivayna ikki xil ochiladi tepaga pastga. Bu mana abishnisi. Hammasiga javob mana juda chiroyli ravishda petlarini ustidan qo'ydik. Bu chunki erta kelajakda mahkam bo'lib turish uchun plastik ichiga metal solingani bilan baribir o'rtadagi zazor uzun bo'lgani uchun sababli bu ursa qaytib kelishi mumkin. O'shaning sababiga ustidan petli qo'yyapmiz. Shu to mahkam ishlaydi. Dalshi xizmat qilib beradi.
Mana bu ham dvoyniy otkirib o'ynaymiz mana. Как положено. O'zini tiralayotgan joyi bular, aka. Shergacha keladi, standart razmer, o'shandan keyin boshqa ochilmaydi. Xuddi o'shanday havo almashtirib tiriladi, aka. Buni bonus sifatida qo'ydik, aka. Nasibsi klientlar mana shunday chiroyli bir ravishda ishonib, chotki-chotki ishlayversak, bundan ham ziyoda qilib beramiz, aka. Mana bu abishnisi. Bu biri 40 i biri 60 ga 2-5 raundimiz mana. Qo'yam aka. Bu no standart razmer aka. Biri 60 ga 2-5. 2-5 bo'lgandan keyin bitta profilimizdan normal razmer chiqmay, rasxod bo'lib qolib ketadi. O'shanda ham aka shu narxda, bir xil narxda ishlayveramiz aka. Misol uchun ikki qing, naqa-naqa klientlarni so'zini qaytarib ishlamaymiz aka. Как положено, mana shu yildan yana uyga ko'chib ishlab oldik, picha ishlarimiz cho'zilib qoldi. Endi mana hammasi ko'ngildagidek aka, juda ham nima desam, maqtashga arziydi mana. Hamma joyi aka pinalarigacha to'ldirib berib ketyapmiz-da. Podvizlarda как положено pinalar bilan aka bironta kamchiligi yo'q aka. Hammasi mana podogonniklarda ham quloqchalari bilan birgalikda bisplatni bo'lib ketyapti. Podogonnikni puli quloqchalari bisplatni bo'ladi, podogonnikchi ham o'zimizdan. O'shaning sababiga shunday bo'lib chiqyapti. Hammasini chiroyli qilib narxida olib borib beramiz. Podogonnikdan bizaga non qolish shart emas. Akfasini akfadan ishlaymizmi? Endi akfa bilan ishlaymiz. Atak podogonnikda pulini beradi, biz olib borib qurib beramiz. Rahmat kamay. Что bonusda bu ham. Bunga kelayotgan bo'lsak, aka storkani yaxshilab olsangiz, mana bu yerlari yopilgan payt tortiladi. Lekin bu tortilmay, mana bu qisilyapti, mana qarang. Mana bu qisilyapti, mana tortilmaydi, pastga tortilmaydi. Chunki ham aka storkalarga metal solingan aka, ham takos qistirilgan как положено aka zdorovo bo'lib yasalib kelingan romlar. Nasibsa inshaalloh ertaga ham uyda bir videoga olib narsalarimizni ko'rsatamiz. Yana balkon profil plastik eshiklar bo'lyapti, katta-katta teraskalar, hammasini ko'rsatib o'tamiz. Musofirda yurgan akalarimiz hammaga assalomu alaykum. Yana bir bora bemalol telefon qilaverasiz sir akalar. Hammasi ishonchli, qo'rqmay zakaz berib telefon qilaverasiz sir. Mana shu Hiloldin akam aytib telefon qilsalangiz, chegirmalari ham bor. Shu hamishagi Shohrob aka kuzatib borishda davom etasizlar. Kanalga yangi kirganlar like, podpiskalar ayamaysizlar. Sog' bo'lasizlar akalar.